Nimadir degan plyajga keldi. Ani nima otay? Leonardo DiCaprio kino ishlagan plyajga. Sizlardan boshqa it ham bo'lmaydi-yu deya. Haqiqatan odam yo'q ekan plyajda. Bor bo'm-bo'sh. Bu yerda yovvoyi bo'lsa kerak deya odamlar qochib ketgan bu plyajdan. Hech kim yo'q plyajda. Ana. Lekin manzarasiga gap yo'q ekan-ku. Hech odam yo'q, odamlar o'qib ham kelmayapti-ya.